Men parapsikolog Talya Xalabanın Kelecek İnsanlar Akademiyası Artin Tüysi kursu bitkazı üçüncü Hikmet Üçüncü Bok Dolaman. Men mana shu kursda o'qib juda ko'p natijalarni qo'lga kiritdim. Bilimlarim yanada chuqurlashdi, dunyoqarashim kengaydi, hayot va insonlarga bo'lgan munosabatlarim tubdan o'zgardi. Kelajakda bu sohani yanada mukammal o'zlashtirib, insonlarning o'zini anglashi, shaxsiy rivojlanishi yo'lida hissamni qo'shishni niyat qilganman. Buning uchun ustozim Talay Xalabadan minnatdorman.